Bu haramdan tashqari yana boshqa ko'p anovlari bor-da. Masalan, yurtimiz uchun, o'sib kelayotgan yoshlar uchun azob negraga jalb qiladi. Va bular o'zi Rossiyaga registratsiyasiz yuribdi, patentsiz yuribdi. Bu ko'chkalar yana borki rozigrish o'ynaydi. Ko'p o'zbekistonliklar bir xil modda bilan ko'p muddatlarga qamalib ketyapti. Birinchi o'rinda bu jamiyatni aldab turib pulini olgani. Мне постоянно в соцсетях предлагают заниматься розыгрышами. Говорят, типа, давай поделим 50% на 50%. Бор, мен мусульмон ман деген адамга айтыпман. Ким айтты қонуннан ман қилинмаган? Я, қонунда жазып қойыпты. Қонунда жазып қойыпты. Азартны игры мүмкін емес. Что ушбу теманы көтәрәмбез? Сен барака топмайсан. Розыгрышчы акаңдан билет алып, ака Аллах розы булсын дема. Бу акаларыңдан Allah razı bo'lmaydi. Rostki men o'zim musulmonman, javob beraman, chestni qilaman, chutka atdi shu bo'lyaptiman. Meni hech kim yo'ldan qaytarolmaydi. Menga protiv chiqqan odamlarni kallasini shipiraman. Любойна. Habib Brat kanali. Haqiqat uchun birga kurashamiz. Habib Brat kanalini abonaman. Men bu temani 1 yil oldin ham o'rib chiqqanman. Ana shu vaqtda ham tushuntirib aytganman. Bu haromdan tashqari yana boshqa ko'p anovlari bor-da. Masalan, yurtimiz uchun, o'sib kelayotgan yoshlar uchun azob negraga jalb qiladi. Masalan, qishloqlarda internet yo'q-da, to'satdan masalan, mashin yutayapti-da, olib boryapti. Odamlar hammasi yugurib chiqayapti-da. O deb ta'zim qilayotganlar ham bor-da. I ana shu vaqtda maktablarga bormay turib yosh bolalar ham mana shu mashina kelyapti ekan deb boryapti. Haqiqatdan ham mashina yutgan bo'lsa, buni nimasi yomon? Buni yomonligi kelajagimiz. Kelajak bizni kelajagimiz o'sib kelayotgan avlod. Men uni o'tgan yil ham aytganman. Minimatlini buni yechtinglar deganman. Masalan, shu qishloqqa masalan mashina olib borib berayotgan bo'lsa, masalan bitta ro'zigirchi bitta mashinada olib borib beryapti-da, bitta qishloqda masalan 1000 ta aholi yashasa, ana shularni azartni yigiraga jalb qilib qo'yyapti. Buni o'zi emas. Masalan, bir kishi bitta mashinada olib boryapti-da, 5 qishloqni jalb qilyapti. Uni ichida masalan shu qishloqda to'g'ri dinni tushunadiganlari ham bor yaxshi. Buni harom ekanligini ham biladiganlar bor. Puli yo'q, o'ynalmaydiganlari ham bor. Lekin baribir qiziqadi. O'sib kelayotgan yoshlar va bu bular aytadi, biletni deydi, Rossiyaga sotamiz deydi. Biletni biz Rossiyaga sotamiz deydi. O'zbekistonga emas deydi. Bu gapidan keyin o'sib kelayotgan yosh bolalarning fikri nima bo'ladi? Aytadi, "Vo" deydi, "Men maktab tugatsam" deydi. Pasport olsam, Rossiyaga borib ishlab, mana shu surochdan yo otoshdan kimdir ro'zg'ish qilayotgan bo'lsa, ular o'zi aldaydi ham. Ana shu No, meni kreditda bir 60 ming. Siz bilganingizdek, hozirgi kunda musofir yurtda yurgan ukalarimiz opa. Ismim Aziz Umarov, shu Interes Plus 100 kanalini adminiman. Yoshi nechida? Moskvada bo'lsizmi? Yo'q, men asli bu Moskvaga kelishdan maqsadim shu blogerlarga, haqiqat ko'rsatayotgan blogerlarga qo'shilib, o'zimi fikrimi va jamiyatga bir ozgina foydami tegdiray degan maqsadda keldim. O'zi Perm shahridanman. Rahmat. Sizni nima majbur qildi blogerlar uchun? Menga 1000 ugroza bo'lgan chog'ida ham men в основном bu narsani diniy taraflama ko'rsatib aytayapman, chunki bizga men bu narsani avvalambor men musulmonman degan odamga aytayapman. Bizning maqsadimiz tezroq tugatish. Bir kunda yo'q qila olmaymiz. Tezroq tugatish. Buning uchun biz birlik kishimiz kerak, i jamiyat, i blogerlar, i sredstva massaviy informatsiya, ya'ni ijtimoiy tarmoqlar. O'shandagina tezroq yopiladi. Endi hozir oxirgi savolim. O'zbek qo'shib, rozigirish qilayotgan blogerlarning bitta aybi faqat o'sha soliq to'lamasligi va litsenziya olmaganligi sababli. Yo'q. Soliq to'lamasligi litsenziya olmasligi emas. Во-первых, ularni aqli yetmaydi. И keyingi so'z bosh.
savolni hozir David qilib qo'yay. Eng birinchi o'rinda bu jamiyatni aldab turib pulini olgani. Kim aytdi qonundan man qilinmagan deb? Yo, qonunda yozib qo'yibdi. Qonunda yozib qo'yibdi. Azartni igri mumkin emas. Shu ushbu temani ko'taryapmiz biz. Chunki bu muhimroq muammo. Buni buni последствияс, buni oxirati yomon bo'ladi. Ha, to'g'ri, mahalliy urunda mahalla raisi yo, uchastkovoy va boshqa narsalar buni ko'tarish kerak edi. Nu, men afsuski, men biz ham bilamiz, shu bizga nisbatan ham jismoniy tahdidlar, qonuniy tahdidlar ham bo'lishini bilamiz. Jismoniysi уже bo'ldi bizga. Канал Костолом Узбекистан уже более 2 лет веду свой блог, стараясь помогать мигрантам и нуждающим людям. Мне постоянно в соцсетях предлагают заниматься розыгрышами, говорят типа давай поделим 50/50%, типа тебе часть денег, часть кому-то. И, конечно же, мне рассказывали вот эту обманную схему. Я, конечно, прекрасно понимал, что если это делать, то это будешь ты тупо обманывать людей мошенническим способом. Конечно же, я от этого отказывался. Более того, я всегда всем им говорил, не занимайтесь этим. Я не знаю, как можно спать спокойно, обманув столько людей. Я сейчас обращаюсь конкретно к блогерам, которые занимаются вот этими розыгрышами. Если по-мусульманскому говорить, это харам. Очень много мигрантов, которые зарабатывают свои деньги кровные на то, чтобы кормить семьи, отдают на вот эти вот игры свои последние деньги и проигрывают. В общем, ребята, не играйте в эти азартные игры, не делайте никакие ставки. Бабулар өзүр Азияга регистрациясыз жүрүптү, патентсиз жүрүптү. Бу көчкөлөр яна болку розыгрыш ойнойт. Финал тугады, оюн тугады. Өзүр Азияга жүрүптү. Патентке төлөшкө пулу жок. Регистрацияга кумман пул төлөмөйдү. Абсолютно. Яна булар лотерея ойнойт. Розыгрыш ойнойт булар. Таркал-таркал билет. Таркал. Таркал билет. Розыгрыш тугады нах. Розыгрыш тугады. Оюн тугады таркал. Таркал. Таркал дедим мен силерге. Таркал. Tarkal, tarkal. Assalomu alaykum. Qachon qaramasa bittasi chiqadi. Mana solasol boshlandi. Efir boshlandi. Keyingi rozigrishga start berildi. Bilet oling. Eshak bo'lib ketding-ku bir joyga o'tiradigan. Eshakdan farqing yo'q. Mana shu bilet olayotgan odamlarga ham aytaman. Sizlar shunchaki eshaklarni boyishi uchun bilet sotib olyapsiz. Bular eshak bular. Bularda islomdan xabari yo'q. Yana bilet oling, Alloh rozi bo'lsin, juma muborak, uyingizga baraka kirsin, xudo sizga farzand bersin degan gaplarni ham rozigrish o'tkazatgan qumorbozlar gapiryapti. Menga qaranglar-da, xalqni mana shunaqangi gaplar bilan propaganda qilgandan keyin sodda odamlar ko'pdi. Bilet oladi-da keyin. Mana shundan bilet olsam, Alloh mendan rozi bo'lar ekan. Xudo menga farzand berar ekan. Umrim uzoq bo'lar ekan, baraka topar ekanman. Sen baraka topmaysan. Rozigrishchi akangdan bilet olib, aka Alloh rozi bo'lsin dema. Bu akalaringdan Alloh rozi bo'lmaydi. Ko'p o'zbekistonliklar bir xil modda bilan ko'p muddatlarga qamalib ketyapti. Bu 205.1 jinoyat qidiruv moddasi. Har xil terroristik guruhlarga yordam berganligi uchun bu ishlarni o'rganib chiqqanimizda, ularning 90% asosi Rossiyada yurgan yigitlar bilmasdan Suriya va boshqa davlatlardagi vatandoshlarimizning kartalariga pul yuborish bo'lyapti. Bir tasavvur qiling, shu musulmonlarga yordam beraman deb, birovning kartalariga 1000 so'm, 2000 so'm yuborib, 15 yilga qamalishyapti. Shu uchun meni eshitib, ko'rib turayotganlarga, o'zingizni kartangizdan boshqa davlatlarga pulni yubormang. O'zingiz bilmagan holda terroristik guruhlarga pulni yuborishingiz mumkin. Bunday to'lovlar Rossiyaning FSB nazoratiga tushadi va sizni uyingizdan xuddi terroristlarga o'xshab olib ketishadi va uzoq muddatlarga qamashadi. Bu ogohlantirishni tarqatinglar aka-ukalaringizga, yaqinlaringizga. Xato qilishmasin. Bunday ishlarni ko'rib, ko'z yoshlarimiz qolmadi. O'zingizni ehtiyot qiling, hurmatli vatandoshlar. Keyin do'stlarim, bu lanatlarda hayranman da dostlar. Bu lanatlar çümçülü miyası böyle miyası. Çümçülü miyası şey. Viz haltı hakorat klapı da. Bir de odanmaz. Viz haltı hakorat klapı. Preset klapsı mı? Koy. Yok it deyip hakorat klapı. O küçük degen o top olmayıp. O kızla bu top olman. Bunu talep ederim ama ben bunu
Tinç koyayım ben. Bunu közü görsem buna. Dostlarım, karoç törbüp durunuzlar. Nima? Buna itçelerini yoluyor bu YouTube'a karoçya. Halkı hakorat kılıyordu. Lişni, meni auditoriyamı hakorat kılıyordu. Men buna yol vermiyorum. Dostlarım, tak işte kuzatı boruyorunuzda dostlar. Konuma bulalı okuru. Belki buradan video çıksa, video videosu bilen koşup urgunu kurtamayın bunu. İt bacağını. Halkı hakorat kılıyordu. Dostlar, ben bir tane arsana aytaydı. Doğru, rozu kırışçılarım çıkıp gapır yaptı. Masalan bizde suke yaptı. Kana kalır bir özden kimlerdi dur yasab gapır yaptı. Ularda düşünüş gerek. Çünkü noni yarım da böyle yaptı ulardı. Ularda noni yarım da böyle yaptı. Ular şu çeke bir narsan düşünüp yetme yaptı maberige. Ular halkta oynayanlar da yaptı. Biz oynamayanlar da yapmış. Bu ahmakları bazıları. Bular beni kör olma yaptı. Beni yaman kör aldı. Menden özüge düşman yasa bugün deyip düşünü yaptı da miye yok da çünkü miye yok. Her bir tane arsanı plus minus tam onu bor. Hemen arsanı taraf doğru bor. Keyin tarafsızı bor. Bunlar bu miye bilen fakat adamlarda kumur rozu giriş oynatıp men YouTube'a kütarlaman katta bulaman degen miye bilen hiç gayrıge bor olmaydı bunlar. Rast ki ben özümü sulamama cevap veriyorum, çesinlikle yapamaz, çocuk adlı şu böyle yaptı mı? Beni hiç güvenlik kaydırılmaydı. Menge protif çıkan adamlardı, kalasın şüphiravan. Lüpo oyunu. Hatta borku Rus bösayam, Kastalon borku blogger, şu aytti. Adam kan dayakıp minilap adamlardı. Aldap, pulunu yiyip, uklaşı mümkün. Kan dayakıp diyor. Yana timboli özünde de yaptı, yurttaşlarında kandayı kıp, kaysi vicdan bilen aldaşın mümkün de yaptı da. Ayet yaptı ki, menge hem priklagat kıldı, rozu kırış kılaylık, 50'na 50 oynayımız de baytı. Özümüzdikiler taklif kıygan onu, ana şunu. Onu yam kanalı milyondan ortak, 4'te 5'te kanalı var. Lekin o onda işte kımaydı. Görüyorsunuzlar mı? Otabek. Kumar oyun haramlı bittesi yazıptı. Kimiydi bu? Şimdi agar ki sizge haram olsun oynamayın ki. Hiç kim sizi mecburlamaydı. Sizge hemen yerde haram. Agar pasirengli kısım pasirengli haram. Biznes açıp biznes açacağım. Uçsam haram bulan. Hemen insan haram da ayeti verirsen. Karışık olarak paşol von değişimi kur. Hiç kim onu mecburlamaydı. O kolasın uyuyla ki, kolasın uyuyma deyip koymadı. O şey iflas ki. Hazırga ayet edigen koşuğun misafirçilikte yürüyen akukalarımızın göz yaşları bilen yo'liga zor-zor boqib kutib turgan Munis onajonlarning talablariga binoan aytib bermoqchiman. Marhamat. Tirikchilik deb bolam onangni tashlab qo'yding musofirlik nonini anchayin tishlab qo'yding tirikchilik deb bolam onangni tashlab qo'yding musofirlik nonini anchayin tishlab qo'yding qayt uyinga qayt bolam Derding bulsa ayt bolam Canım tikip bulsa ham Canınge bulay malham Canım tikip bulsa ham Canınge bulay malham Canınge bulay malham Sensiz kulep kalgen Hanenge kiralmeymen
kirganimda yo'q bo'lsang men bunga chidolmayman to'kaygacha yurasan to'kay yetar bardoshim ketgan kuningdan buyon to'xtamaydi ko'z yoshim ketgan kuningdan buyon to'xtamaydi ko'z yoshim yonimda bo'lsangina o'zim uchun yashayman uzoqda bo'lsang o'g'lim nonni ham tashlayman yonimda bo'lsangina o'zim uchun yashayman uzoqda bo'lsang o'g'lim nonni ham tashlayman ko'z yoshimga g'arq bo'lib cho'kib ketmasam bo'ldi kelgulingcha jon bolam o'lib qolmasam bo'ldi kelguningcha jon bolam o'lib qolmasam bo'ldi meni bog'lab qo'ymagan meni bog'lab qo'ymagan yer odamga to'ymagan yoki bormi dunyoda tirik jonki o'lmagan tezroq kelgin jon bolam kundan kunga so'nyapman men o'zimni o'zim yeb g'urbatlarga ko'myapman bu yurishda onangni diydorini ko'rmaysan hatto jonsiz sanamni tuproqqa ham ko'mmaysan bu yurishda onangni diydorini ko'rmaysan hatto jonsiz sanamni tuproqqa ham ko'mmaysan ko'zim yummay qayta qol diydoringga to'yayin seni bosib bag'rimga so'ngra mayli o'layin seni bosib bag'rimga so'ngra mayli o'layin tirikchilik deb bolam onangni tashlab qo'yding musofirlik nonini anchayin tishlab qo'yding qayt uyingga qayt bolam darding bo'lsa ayt bolam jonim tikib bo'lsa ham joningga bo'lay malham jonim tikib bo'lsa ham joningga bo'lay malham bo'lay malham